Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i etikad ehl-i sünne vel cemaat kitabından. Kebair günahlar mevzusunu okuyetkendik. Şundan 1905. eserge geldi. Enes radıyallahu anhudan rivayet kılınadı. Kişi etediler. Su ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil kebairi. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem kebair günahlar ne demedi soralingende ettiler. Birincisi Allah'a şirk keltiriş. Ota onaki oq bo'lish va yolg'on guvohlik berish dediler. Shahadati zo'r yoki qavlu zo'r yolg'on gap aytishlik dediler. Ya'ni guvohlik berilmasa ham shu buxton gap gapirish. Men guvohlik berganim yo'q, shunchaki aytdim qo'ydim-u deydi-yu ba'zilar. Yo'q. Guvohlik berdimi? Shunchaki gapirdimi buxtonni birovning haqqida? Shuni hammasini kaboirlar safidan zikr qilinadi. E'tiborli tomoni ota-onaga oq bo'lishda kofir musulmonlik shart qilinmagan. Al-mutlaq yajri ala itlaqih deyiladi shariatda. Bir narsa mutlaq qo'yilsa, shu mutlaqligicha olinadi, ya'ni umumiyligicha. Ota-onaga oq bo'lishlikni agar din agar shunga sabab bo'lgan bo'lsa, ana unigina shariat istisno qildi. Buni yaxshi tushunib olish kerakda, ya'ni u shaxsiy manfaati uchun ba'zilar otam meni kofir deb otasini haqqini rioya qilmay yurganlar bor-da, ya'ni u uchun ruxsat bermadi shariat ota-onaga oq bo'lishga. Agar masalan shariatga qarshi chiqsa-da, masalan oq qilaman, ko'k qilaman, agar shu diningdan qaytmasang, shu yo'lingdan qaytmasang, shu ishni qilsang, qilmasang deb masalan diniy bir ahkomlarga zid narsaga sizni buyuradi. O'shanda siz itoat qilmaysiz-da, shuni ortidan sizni oq qildimi, boshqa qildimi, endi sizga zarari yo'q uni. Chunki Allohni o'zi oyatda aytdi. Fala taqullahuma uffin, ularga uff dema dedi. Wala tuti'uhuma, itoat qilma dedi. Ya'ni shirkka buyursa, kufrga buyursa, ma'siyatga buyursa, itoat qilma dedi. Lekin endi inson o'zi shaxsiy narsasi uchun oq bo'lishiga, o'zi shaxsiy bir masalan tanballigi, dangasaligi uchun ota-onam kofir deb bahona qilishiga ruxsat bergan yo'q. Keyingi hadis Abdurrahman ibn Abi Bakr rivoyat qiladilar otasidan Abu Bakradan. U kishi aytdilar Rasul sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ala uhaddisukum bi akbaril kaba'ir?" Kaboirlarning eng kattasini sizlarga aytib beraymi dedilar. "Ha ya Rasululloh" deyishdi. Allohga shirk, ota-onaga oq bo'lish dedilar. O'tirgandilar va Rasululloh yonboshlab yotgandilar, shunda o'tirib oldilarda shahadatu zur, yolg'on guvohlik berish, buxton gapirish deb shuni aytaverdilar, hattoki biz qaniydi sukut qilsalar deb qoldik deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shu shafaqat qilib bo'ldi tushundik degandek qilib shu sukut qilsalar bo'lardi deb qoldik, shuni takrorlaverdilar deydi. Ya'ni ta'kidliligi uchun birovni haqqiga yolg'on guvohlik berishligi. Xo'p, keyingi isnodlar 1908 va 9 isnodlarda Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna min akbaril kaba'ir an yasubba ar-rajulu validayhi." Qila: "Va kayfa yasubbu ar-rajulu validayhi?" Qala: "Yasabbu ar-rajulu va yasabbu ar-rajula fa yasubbu abahu va yasubbu ummahu." Alloh huzurida eng kaboirlarning kaboiri kattasi kishi o'z ota-onasini so'kishi dedilar. Sahobalar ajablandi: "Ya Rasululloh, qanday kishi o'z ota-onasini so'kadi?" dedi. Endi hozirgi zamonda buni haqiqiysini ham ko'rib turibmiz aslida, lekin bu haqiqiysini tushunmaganda sahobalar zamonida bo'lmagan. Shuning uchun ham ajablanishyapti. Hozir bu majoziy ma'noda ota-onasini so'kish aslida iroda qilinyapti. Haqiqiysi batariqa aloh, ya'ni ota-onasini so'kish shunday bo'ladiki, sabbur rajula, bir kishini so'kadi, so'kishadi bir odam bilan urushib, u keyin uni otasi va onasini so'kadi dedilar. Ana shu o'zini ota-onasini so'kishiga sababchi bo'lib qolganligi uchun Alloh huzurida eng katta kaboirni qilgan odamga aylanyapti mana. Albatta nohaqdan bo'lsa-da endi bu yerda. Masalan, hozir odamlar haq bo'lsangiz ham, nohaq bo'lsangiz ham birdan tarbiya bergan otangni, onangni deb boshlaydi, ya'ni. Endi siz haq bo'lsangiz bu hech qachon zarar qilmaydi sizga. Hop, endi nohaqdan agar siz nohaq bo'lsangiz, haqiqatdan boshqalar haq bo'lsa, shunda endi inson so'kishdi, birov bilan aytishdi, birovni otasini so'kdi, onasini so'kkandi, u ham uni oshirib otasini so'kyapti, onasini so'kyapti.
shunda o'zini otasi onasi so'kilishiga sababchi bo'lib qolyapti. Ana shuni eng katta kaboirlardan deyildi. Ana shundan olinganki shariatda saddi zariya degan usuliy qoida. Ya'ni saddi zariya degani bir ish yomonlikka olib borsa, shuni shariat oldini oladi. Hozir mana birovni otasini onasini so'kkani, keyin u ham qaytarib buni otasini onasini so'kishga sabab bo'lyaptimi? Shariat shuni qaytaryapti mana. Shunda ham qaytargan to'g'ri, lekin endi kaboir darajasiga chiqaryapti. Chunki o'zingni ota-onangga qaytib keladi deyapti. O'shani so'kadi u ham keyin. Yomonlikni shu oldini olish kerak. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Ala tasubbul ladina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighayri ilm." Kazalik zayyana likulli ummatin amalahum. Allohdan boshqaga sig'inayotganlarni, sig'inayotgan narsalarini so'kmanglar. Ular ham ilmsizlik qilib Allohni so'kib yuboradi. Biz shunday qilib hamma ummatga o'zicha amalini chiroyli qilib qo'yganmiz deydi. Ya'ni hamma o'zicha o'ziniki bilan xursand. Hech kim o'zinikiga til tegirishini xohlamaydi. Birodikiga til tegirsangiz, u ham sizningikiga til tegiraman deydi. Bu oyatni ma'nosi shuki, mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytishgan, ba'zilar aytadi, Abu Tolibga aytishgan amakisiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni. Bu Muhammad alayhissalom bizni olahalarimizni so'kishdan to'xtasin, bo'lmasa biz Allohni so'ka boshlaymiz degan. Ahmoqligini qarangda, aslida ular ham Allohga sig'ingan, biladi. Allohni taniydi ular ham. Oyatlarda keldi-ku bu, osmonni kim yaratdisa Alloh deydi, yerni kim yaratdisa Alloh, lekin shu mushrikligi, johilligi shu yerdan ma'lumda. Muhammadga aytgin, agar bizni olahalarimizni so'kishdan to'xtamasa, biz ham uni olahasini, yani Alloh so'kamiz deydi. Shunda ana shu oyat tushgan. Bo'ldi, ularni olahalarini so'kmanglar. O'zi nimas ularni? Alladina yad'una min dunillah deyapti. Ular Allohni qo'yib sig'inayotgan narsalarini so'kmanglar. Natijada ular ham sizlar sig'inayotgan zotni so'kadi. Shunda sizlar Allohni so'kilishiga sabab bo'lib qolmanglar. U so'kyapti-ku, ha, lekin sen sabab bo'lib qolyapsan. Ana bu katta hikmat, fiqh eshigini ochib beradi. Inson aslida olahalarini ularni botilligini tushuntirish kerak u. Ularni fosh qilish kerak haqiqatini aslida. Lekin buni darajasini qarang, qani shariat shuni inobatga olyapti. Agar oshirib ular ham endi Allohni so'kayotgan bo'lsa to'xta deyapti. Qo'sh qo'yamanda ko'z chiqarma ya'ni. Chunki maqsad sen o'z uchun olishing emas ularga. Maqsad Alloh nomi pokiza turishi. Hozir shu odamlar bir dinni birov birovga otiladigan o'q qilib olgan. O'ziga tayyorlab turadi, o'ziga tegishli oyat hadislarni. U muxolif ham xuddi shunday, o'ziga tegishli oyat hadislarni tayyorlab turadi. Bir gap chiqqandan hammasi birov-biroviga otishni boshlaydi. Unga-bunga hamma birov-biroviga hali oyat hadislarni bir o'q sifatida foydalanadi. Yoki ulamolarni so'zlarini o'qdek bir foydalanadi. Aslida u agar sen shu narsani dalil qilsang, keyin narigi sheriging ham shuni dalil qilsa, keyin oshirib seni ham daligingni ham deb so'kayotgan bo'lsa, ana bu odam Qur'onni so'kilishiga sabab bo'lib qoladi. Bu shuning uchun ham hozir ularni olahalarini so'kishdan qaytarilyapti. Keyin aslida ularni olahalarini so'kishlik asl ma'nosi o'sha solihlarni so'kishi ham borib shunga taqalardi. Ya'ni masalan, nasroniylarda sen sig'inayotgan xochingni ham deb so'kayapsiz masalan. Sig'inayotgan narsangni deb so'kayapsiz. Ular kimga sig'inayapti? Iso alayhissalomga sig'inayapti, Maryamga sig'inayapti. Endi siz bu bilan Iso alayhissalomni ham, Maryamni ham so'kkan bo'lib qolasiz. Yoki mushriklarda o'sha Loti, Uzzosi, aslida ular solih odamlarning ramzi edi. Ey, Lotingni ham, Uzzoingni ham deyapsiz. Lotda nima ayb, Uzzoda nima ayb? U solih odamlar edi ular. Ya'ni bu ma'noni tushunishga, bu e'tibor ham bor. Ehtimol ular sig'inayotgan narsasi ular haddan oshirgani bilan o'zi bir yaxshi narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham o'shalarda mana so'kishlik ham mana shu ma'noga kiradi. Inson shunga sabab bo'lib qoladi. Saddi zariya bobida uni oldinga olinadi. Lekin ularni o'zini so'kish emas. Chunki o'zini so'ksangiz, sizni o'zingizni so'katdi. Mayli, sizni shaxsiyatingiz so'kilsa. O'zini so'king. Ya'ni siz so'kish deganda albatta bu yerda fahsh so'kish emas, ya'ni haqorat. Haqoratki ularni masalan johilligini isbotlash, fosh qilish. Al-Lafzu li hadis muborak akhrajahu Muslim. 1910-1911 asarlar. Salamat ibn Qays al-Ashja'idan keladi.
yükseltiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Haccetül Vada ettiler. Ala innema hiye erbaun. Ogah buyurdu ki bu turta narsa bor o'zi xolos deyaptilar. Eng katta kaboir ya'ni. Allohga shirk keltirmanglar. Va Alloh harom qilgan jonni nohaq o'ldirmanglar. Zino qilmanglar, o'g'irlik qilmanglar dedilar. Endi eng katta asosiy kaboirlarda bular. Mubihotlar deyiladi yoki insonni jahannamga otadigan gunohlar ya'ni. 1912 isnod Abu Hurayra radiyallohu anhudan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al-kaboir sab'un, kaboirlar 7ta." Birinchisi Allohga shirk keltirish va bir jonni nohaqdan o'ldirish va ribo yeyish, yetimning molini yeyish. Va akul malil yatimi bidaron an yakbaru. Bu bidaron an yakbaru degani katta bo'lishidan qo'rqib shoshqaloqlik qilib yeb qo'yish. Ya'ni masalan siz bir yetimni qaramog'ingizda boqyapsiz. U yetimga otasidan meros qolgan. Sizni qo'lingizda u. Bilasizki, ertaga shu yetim katta bo'lsa, unga berish kerak shuni. Shunda hali katta-katta yeb qolaylik deysiz. Aytasizki, ertaga katta bo'lsa, qani meni pulim desa, ha, yeding, shuncha yil boqdik-ku seni mana. Ana shunaqa qilib bu odam yeyveradi. U yetim yeyapti, o'zi ham yeyapti. Xira qilyapti, ya'ni. Ana shu kaboirlardan deyilyapti. Bu yetimga keldi. Endi boshqa narsalarga ham shuni tushirsangiz bo'ladi-da, odamda hali qizg'anchiqlik, pastkashlik, tubanlik shu darajaga boradi-da gohida, ya'ni. Odamlarga shu ravo ko'ra olmaydi yaxshilikni-da. Haligi sig'masa ham urib tiqadi o'ziga. Kerak emas narsaga ham sarflab tugasin, shu tezroq ishlataylik, bekorga ham qolib ketadi deb. Biz aytishardi mana haligi Yahud mahalla bor edi. Yahudiylar sifatida bu. Jugutlarda bir Yahudlarni ko'chasi deyilardi. Shu kattalar aytardiki, ular chiqib ketish paytlarida o'sha tark qilib, quvilib shu darajada ko'rolmas xalq bo'lganligidan odamlarga narsalarini sotib-sotib sotilmaganlarini yoqib yuborib ketgan ekan. Shu darajada hali ichi qora odamlar biroq foydalansin demayapti, yoqib yuborib ketgan. Bu ham shunga o'xshaydi-da hozir mana ba'zilar shuni xislati bor. O'zi hali quskudek qusvorgan darajada yeydi, lekin birovga ber desa ko'zi qiymaydi. Hozir mana shu kaboirlardan deb yetimni molini bunga misol qilinyapti. Va firoru yawmiz zahf. Buni o'tdik, jang kunida qochish. Hozirgi zamonda endi Alloh isloh qilsin hammani, o'zimiz qilganimiz ham yo'q-ku, lekin tushuncha bo'lish uchun gapiryapmiz bu narsani. Ya'ni o'zimiz o'shangacha bo'lgan marhalani ham qilganimiz yo'q demoqchiman. Masalan, hozir bir joylarda urush bo'ladi. Keyin hozir urush bo'layotgan mintaqalarda kofir nizom shuni o'rganib oldi-ku. Qamalga olib turadi. Keyin shart qo'yadi. Og'ir qurollarni tashlanglarda chiqib ketaveringlar deydi. Og'ir qurollarni tashlanglarda chiqib ketaveringlar demaymiz. Avtomatini ko'tarib chiqib ketdi deydi. Ha, shunda endi bu qandaydir haligi sulhga o'xshab ko'rinadi insonning ko'ziga. Sulh tuzyapmiz, nima qildi? Yoki haligi nimaga o'xshab ko'rinadi? Alloh taolo oyatda illa mutaharrifan li qitalin aw mutahayyizan ila fi'a degan. Jangda qochishdan qaytarib Alloh oyatda aytadiki, illo agar qochishlaringdan maqsad jangda xiyla bo'lsa, mayli qochinglar deydi. Jangda xiyla degani ya'ni qochgan kishi bo'lib orqasidan kelyapsiz. Yoki boshqa guruhga qo'shilish uchun qochsanglar mayli deydi. Ya'ni masalan bir guruhda o'zingiz yakka bo'lib qoldingiz, bir gala kofir ichida qarasangiz mayda boshqa musulmonlar. U jangning asnosida bu, hech qanaqa hali yerda tashab chiqib ketish emas bu. Jangning asnosida bir guruh musulmonlar turibdi. O'shida musulmonlar safiga kirib olasiz o'z. Jang ketyapti, jang asnosida. Ana shunga ijozat berdi Alloh taolo. Shuni ba'zilar hozir shubha qiladida, aytadiki, ana shu e'tibordan joiz. Mana kofirlar bizni qamalga olib turgan joyda o'zimiz egilib turgan yerimiz, musulmonlar yerlari. Kofir qamalga olib turganligi uchun tashab chiqib ketsak bo'ladi, deyishadi. Shu joizmi endi desa, yo'q, bu mana bu oyatlarda bunga dalolat chiqmaydi, chunki oyatlar haqiqatda yo'liqib turgan paytda xiyla qilish dushmanga va o'sha dushman kelib turgan paytda musulmonlar unga qarshi turgan bir jamoati bor, o'shanga borib qo'shilish nazarda tutilyapti. Butun yer, mol, mulk,
qurollar ularni tashlab chiqib ketish, dushmanga madad qilib, ya'ni dushmanga quvvat qilib bu yerda berib ketishlik maqsad qilingan yo'q hayotda. Bu ana shunga tushib qoladi. Al firor yavmu zahf, jangdan qochishga tushib qoladi bu narsa. Faqat bunda nima qilinishi kerak degan savol tug'iladi endi insonga. Nima qilish kerak? Xo'p, shunaqa holatga tushib qolsin inson masalan. Alloh taolo aytgan: "Izalaqitum fi'atan fasbutu." Bir jamoatga yo'liqsanglar, sobit turinglar degan. To o'sha oxirgi nafasgacha turish kerak bo'ladi. Agarchi hamma qatl bo'lib ketsa ham, bu shunaqa turish kerak bo'ladi, oxirgi nafasgacha ya'ni. Chunki hozirgi kunda xosatan ko'rib turibmiz, bu siyosat, ya'ni kofirlar bu siyosati yaxshigina o'rganib oldi bular. Shunaqa qilsak, tashlab qochar ekan hammasini bir teshikka qamaymizda, keyin bombalab tashlaymiz, yo'q bo'ladi, yo'q qochadi, hammasi parokanda bo'ladi. Shuni qo'llab ular o'rganib olishdi mana. Halabda ham shunday qildi, qurshab turdi. Odamlar hammasi tashlab chiqib ketdi. Hammasini oldirib qo'yildi. Shu bilan oxir oqibat borib hamma hozir qisilib bir burchakka taqaldi mana. Qolgan mintaqalarda ham xuddi shunaqa qilishyapti. Bir burchakka qisayapti olib borib. Endi savol berish kerak edi inson shunda. Bu yerga ham qisildik. Hozir hamma joydan qisib ertaga bu yerga ham keladiku bizni oldimizga. Yana shu uslubni qo'llaydiku. Keyin qayerga qochamiz xo'p? Hozir jamoat bor, jamoatga qochamiz. Xo'p, keyin qayerga qochamiz? Bir chegara yo'q, boshqa joy yo'q-ku. Keyin qayerga boramiz? Iloji urushish kerak bo'ladimi? O'sha urushni bugundan qilish kerak edi. Ya'ni bu muvajahadan qochish deyiladi bu. Ya'ni yuzlanishdan. Bir kun keyin o'laman deganga o'xshaydi bu. Nima bor bir kun keyin o'lganda? Takror aytayapman, mayli endi biz malomat qilmoqchi emasmiz hech kimni. Alloh yordam bersin. Shuni ham qilganimiz yo'q. Lekin fiqhni shunchaki tushuntirish uchun aytyapmizki, yani bu bir kun yashagan bilan bir kun kechiktirilgan bilan bu yuzma yuzlikni baribir ortga surib bo'lmaydi. Baribir yuzma yuz bo'linish bor narsa. Aksida esa Allohdan nusrati bo'lishi mumkin bizga. Endi esa bo'lmasligi mumkin, chunki qochdik biz. Endi bo'lmasligi mumkin, chunki qochdik biz. Kaboir bo'ladi bu ya'ni. Aksida bo'lishi mumkin edi agar sobit tursak. Va bu bo'lishi mumkinligini biz shunaqa tushunishimiz ham kerakki, zohiriy ma'noda emas. Ya'ni masalan, qatl bo'lib ketadi. Hozirgi zamonda haqiqatdan ko'rdik masalan, turadi, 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 bir yil ushlab turadi, yo'q qilib yuboryapti butun shaharda, tep tekis qilib yuboryapti. Uraveryapti, uraveryapti, yo'q qilib yuboryapti. Xalq bormi, boshqa bormi, tep tekis qilib yuboryapti. Endi shunda aytadi odam, nima bo'ldi mana, turding, turding, baribir bo'lmadi-ku deydi. Nima qilish kerak haqiqatdan shu paytda? Endi biz shuning uchun Nusratni mana bu odamlarda o'sha yerda ushlab qolishligida deb tushunmaymiz biz. Nusrat aqidada sobitlik nusrat. Yerda ushlab qolishmasin nusrat. Yer keladi, ketadi, qadimdan shunday u. Qadimdan kelyapti, ketyapti yer bugun musulmonlarniki, ertaga kofirlarniki. Nusrat nima nusrat desa, biz o'sha aqidada turishimiz nusrat. Mayli yerda berishni hech kim ayblamaydi. Lekin aqidada turish o'sha muhim. Agar o'shanda o'lsa, u tamom shu nusrat ushlardiki deyiladi. U yog'i Allohdan. Bersa endi fazli, bermasa adli. Allohdan u yog'i. Albatta nuqson bo'lgan bo'lsa, gohida shuni Alloh nuqson sabab man qiladi nusratni, o'sha yerda ham berib qo'yilishligining sababi shu bo'ladi gohida. Haqiqatdan mana Umar radhiyallohu anhu, Abu Bakr radhiyallohu anhu, Usmon radhiyallohu anhu xilofatlarida qarasangiz, mutlaq berib qo'yish bo'lmagan. Deyarlik yo'q, berish yo'q, faqat olish bor. Faqat kengayish bor xolos. Muoviya radhiyallohu anhu zamonida ham shunday. Endi keyinchalik qarasangiz, ixtiloflar kelib, bunisi bunisini o'ldirgan, bunisi bunisini otgan, bunisiga xuruj qilgan, shundan keyin faqat berish boshlangan. Lekin ummat shunaqangi ummatki, bizda Alloh bir bu ummatga bergan nusrati bu ham. Buttaki bizda ummatimiz bir zaryad oladigan bir akkumulyator batareyaga o'xshaydi-da. Masalan bir mana hozir batareyani ham bir zaryadga qo'yasiz, 1 soat olgandan keyin shu sizga 24 soat ishlab beradi. Faqat chiqish endi, lekin ishlab beradi sizga baribir, turib yuradi. Ummat ham shunaqa. Bu o'sha Abu Bakr Umar roziyallohu anhudagi xilofatidagi adolat, o'sha zamondagi shariat zaryat olib bo'lgan din bizga hozirgacha kelyapti. Shuncha boy berilsa ham. Aslida biz o'chib bo'lganmiz ya'ni. O'shalarda kuchi bilan hozirgacha biz davom etyapmiz ya'ni.
agar shunaqa aqidada turilsa, buni qachonlardir kelib natijasi ko'rinadi albatta. Shuning uchun ham bu ana bu zafdan qochishlikni kaboirga tenglashtirilyapti. Ya'ni to'dalashib dushman safma saf turganda qochishlikni. Varom yil muhsanat, buni o'tdik. Pokizalarga tuhmat toshini otish. Kaboirdanligi. Va inqilob ilal a'rob. A'robiylarga qo'shilib ketish. Buni ham o'tdik, sharhladik. Ya'ni hijratdan qaytib ketish dedik. Bu ham kaboirlardan. Keyingi sinot Ubayd ibn Umayrdan keladi. Aytdilar: "Haddasani Abi qala kuntu ma'an Nabiy sollallohu alayhi vasallam fi hajjatil wada". Hajjatul wadoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan edim. Kishi aytayotganlarini eshitdim. "Ala inna awliya Alloh al-musallun va inna man yaqdi solatal maktubata kulluhu haqqun alayhi va inna man yaqdi as-solatal maktubata kulluhu haqqun alayhi va yu'addi zakatal mafruzata ihtisaban va yasum ramazon va ijtanibul kaba'ir". Bilinglarki, Allohning avliyolari namozxonlardir. Ya'ni Allohning haqiqiy avliyosi bo'lish uchun namozni mustahkamlash kerak. Va kim farz namozlarni mana ado qilsa, bu ham shu yuqoriga bog'lanadi. Shular ham Allohning avliyolaridandir. Hamma namozlar banda zimmasida haq. Va zakotni ado qilsa, farz bo'lgan zakotni ajr umidida ado qilsa, Ramazon ro'zasini tutsa, kaboirlardan chetlansa, ana shu Allohning avliyolaridandir deydi. Bizning mavzuimizga tegishli joyi Allohning avliyosidan bo'lish uchun kaboirdan chetlanish shart qilinyapti. Shunda bir odam aytdiki: "Ya Rasululloh, kaboir nima o'zi?" deb aytdilarki: "7 ta dedi. Eng kattasi Allohga shirk keltirish. Keyin qolganlari mana nafsni o'ldirish, mu'minjonni jangdan qochish, ota-onaga oq bo'lish, sehr, Baytul Haromni halol sanash, ya'ni haligi haramni poymol qilish. وَمَنْ لَقِيَ اللّٰهَ بَرِئَ مِنْهُنَّ كَانَ فِي جَنَّةٍ مَصَارِعُهَا مِنْ زَحَبٍ. Kim Allohga yo'liqqanda shulardan baroat qilib yo'liqsa, eshiklari tilladan bo'lgan jannatda bo'ladi dedilar. Ya'ni shu gunohlardan pokiza bo'lib yo'liqsa. Endi sahobalar so'zlaridan keltirilyapti. Keyingi sinod Hasandan kelgan ekan, tobiinlar. Qala laysa al-firar min az-zahm min al-kabar innama kana zalika zaka yawm badr. Hasan Basri aytgan ekanki, jangdan qochish kaboirlardan emas, u Badr kunida edi degan ekan. Ya'ni bu kishi hozir shunga xoslayapti, sahobalar zamonida Badrda jangdan qochganlargagina xoslayapti. O'shagina kaboir bo'ladi deb. Alloh alam, endi bu qay darajada to'g'ri, o'zi sobitligi Hasan Basridan qay darajada sahih yoki sahih emas. Lekin aslida buni shundayligicha olgan ulamolar ham ko'p. Chunki biz bu narsani tushunaylik. Sahobalar bizga Allohdan suyuklik. Sahobalar Allohga bizdan da suyuklik demoqchiman. Sahobalar Allohga bizdan da suyuklik. Endi ular hozir qilgan gunohi kabira bo'ladi-da, bizniki kabira bo'lmaydimi? U qanaqa Allohni bir sunnatiga to'g'ri kelmaydi bu narsa, ya'ni to'g'ri, masalan, inson qanchalik taqvodor bo'lsa, uni gunohi shunchalik kattaradi degan gapni aytganmiz biz oldin bor u. Lekin baribir o'sha sahobalar haqida kabira bo'lgandan keyin boshqalar haqida ham albatta shunday bo'lishligi bor narsa. Ha, sunnatda o'zi buni zaiflik ham bor ekan. Xo'p, endi Ali radhiyallohu anhu so'zlaridan keltirilyapti. Abu Salamat ibn Abdurrahman aytadilar. Abu Salamat ibn Abdurrahman bu Ali radhiyallohu anhu Abdurrahman ibn Auf radhiyallohu anhu ning o'g'li. U kishi aytadilar: "Minal kaba'iri tarkul hijra". Hijratni tark qilish kaboirlardan. Buni o'tdik sharhi bilan batafsil. Shunda Umar ibn Abdulaziz, Abdulloh ibn Amr ibn Usmon ular aytdiki: "Biz bu gapni eshitmagandik" dedi. Abu Salama shunda sukut qildi. Ya'ni Abu Salama hozir eshitgan, qolganlar eshitmagan, Umar ibn Abdulaziz boshqalar. Shunda bir odam turib aytgan ekan. Qafaqala rajulun hina qoma ma kunta litaskuta inna Ali ibn Abi Talib kan yaqul. Sen sukut qilishing mumkin emas edi. Ya'ni sen nimaga sukut qilib turding? Mana Ali radhiyallohu anhu ham aytgan-ku. Ali radhiyallohu anhu ham aytganlar: "Raj'atul muhajiri ala aqibayhi min al-kaba'ir". Muhojir ortga qaytib ketishligi kaboirlardan deganlar.
Yani bu Abu Salaman o'zini gapirgan emas, mana Ali ham aytgan deb ta'kidlayapti-da. Hozir shu hadis muhim. Qisqasi, muhojir ortga qaytib ketishligi kaboirlardan deyilyapti. Qavl ibn Abbas. Ibn Abbas radhiyallohu anhu'ning so'zlari. Isnod bilan Muhammad ibn Sirin'den keltiradi, Ibn Abbas aytdilar: "Kullu ma nahaka Allohu anhu fa huwa kabira." Alloh seni nimadan qaytargan bo'lsa, u kabira dedi. O'ta umumiy olinyapti hozir bu yerda demak. Alloh qaytardimi? Kabira o'sha endi. Chunki qanday qilib qaytargandan keyin qilasan degan ma'noda hozir uni kabira deb nomlayapti. Bu endi tarhib bobidan deyiladi. Ya'ni odamlarni shundan qaytarish uchun aytilingan. Hop, keyingi isnod ham Ibn Abbosdan keladi. U kishi aytardilar. Ibn Abbosga kaboirlar yettitami deyilsa, u kishi aytar ekanlar, 70 taga yaqin yettitadan ko'ra. 7 emas, 70 ta deyapti. Keyingi isnod 1918-chisi, bu ham shu hadis ekan. Ya ila sab'ina aqrob, 70 ga yaqin dedi Ibn Abbos. Keyingi isnod ham 1919-chisi Ibn Abbosdan keladi. Bir odam u kishidan kaboirlar haqida 7 ta deb so'ralganda 700 taga yaqin degan ekan. 7 ta ham emas, 70 ta ham emas, endi 700 taga yaqin dedi. Illa annahu la kabirata ma'al istighfar va la saghirata ma'al israr. Lekin bilinglarki, istig'for aytsang kabiraligi qolmaydi deyapti. Ya'ni haligi tavba eshigidan endi umidsizlanib qolmanglar deydi-da. Istig'for aytyapsanmi? Kabiraligi qolmaydi. Va lekin agar gunohni bardavom qilsang, sag'iraligi qolmaydi deyapti. Keyingi isnod 1920-chi Ibn Abbosdan keladi. U kishi aytdilar: Al-idroru fil vasiyyati min al-kaba'ir. Vasiyatda zarar berib vasiyat qilish kaboirlardandir. Buni kayfiyatini o'tdik. Bir odam o'layotgan chog'ida bir bolasiga zulm qilib, boshqasiga yon bosib vasiyat qilib ketadi masalan. Shuni kaboirlardan deyilyapti. Yoki mutlaqo bolalarni hammasiga zulm qilib, boshqa bir begonaga vasiyat qilib ketadi. Shu ham kaboirlardan deyilyapti. Chunki Alloh taolo oyatda g'ayro mudor vasiyat, ya'ni zarar berilmaydigan bo'lsin degan. Vasiyatan min Alloh ila qawlihi tilka hududulloh. Bu Allohning hududlari, unda haddan oshmanglar deyilgan. Alloh alam, shunda to'xtasa ham bo'lar ekan.